Parvozlar, tuzukmisizlar? Богатый boylar, gap yo'q ekanmi uni kaptarga? Eski toza qora soch mo'ga. Parvozlar, tuzukmisizlar? Omonmisizlar? Parvozlar, сохранить qilib qo'yinglar, tetratsiklin odam aptekasida bor. Hozir rosa qonni og'riqlar ko'payib ketdi, kasallik yo'q. Qonni og'riqlar yo'q, ko'p ko'katlar yeb olyapti kaptarlaringlar, yerdan chiqqan zaharli ko'katlar. Mana tetratsiklin. Shumshaydi, bitta og'ziga solib qo'yasizlar. Bo'ldi, bitta og'ziga solib qo'ysanglar, yaxshi bo'ladi. Keyin ko'zi og'riyaptimi? Levamitsin odam aptekasida bor. Levamitsindan shunday olasizlar. Shunday ochasizlarda, shprisda mana teshigini bitta urasizlar, shprisda ochiladi, shprisni iynasini. Keyin shu bilan ko'ziga tomizib qo'yinglar, tuzalib ketadi. Sizlarga oson, tayyor garantiyasi bilan maslahatlar. Omad, charchamanglar, salomat bo'linglar, parvozlar.